您好，您拨打的号码是空号，请查证后再拨。Sorry, the number you dialed does not exist. I have spoken to my mother on the phone since. Onam bilan 2017 yil noyabrdan buyon qo'ng'iroqlasha olmayman. 13 yanvar kuni esa onamni Xitoyning Global Times telekanalida ko'rsatishdi. U kishi menga qarshi gapirardi. Global TV network and she was speaking against me. Aziz 2 yildirki onasining hayotmi yo'qligini bilmaydi. Uning oilasi Xitoyning Xinjiang mintaqasida yashaydi. Xitoy 2016 yildan buyon Xinjiangda 1 milliondan ortiq musulmon uyg'urni hibsga olgan. Bu kuyga tushgan birgina aziz emas. Tadqiqotlarimiz jarayonida Londonda bunday oilalarning ko'pligiga guvoh bo'ldik. Yordam bilinchida aziz onasining taqdiri haqida oshkora gapirishga qaror qiladi. Va Xitoyning Global Times televizion tarmog'i uning da'volarini bejavob qoldirmaydi. I saw my mother for the first time. Men onamni ilk bor Xitoy telekanalida ko'rdim. Qanchalik qayg'uli bo'lmasin, menga o'z o'g'liga qarshi gapirardi. Reality is against me, against her son. Britaniya hukumat davlat nazorat idorasi hozir majburiy iqrorlarga oid bu da'volarni o'rganmoqda. Bu kabi iqrorlarning Xitoy hukumatining musulmon uyg'urlarni o'z xohishlariga qarshi hibsga olayotganini yopti-yopti qilish maqsadida qo'llash aytiladi. This giant compound is surrounded by a high wall with 16 watchtowers. Azizning aytishicha oila a'zolaridan bir nechtasi bu kabi jamloqlarga tashlangan. Davlat ta'bir joiz ishonchsiz odamlarni aniqlash uchun uyg'urlarning uylariga hizb xodimlarini yubormoqda. Ayniqsa Xinjiang janubida. Ayni o'rinda ishonchsiz deylar ekan, islom diniga kuchli amal qiluvchi odamlar nazarda tutiladi. Jamloqlar esa aslida ham jismoniy va ham ruhiy qiynoqlar maskanidek ko'riladi. Xitoyning Britaniyadagi elchisi Liu Xiaoming esa yaqinda buni himoya qilib chiqdi. Birinchidan, u yerda siz ta'riflagandek mehnat jamloqlari yo'q. Ular, biz aytmoqchi, kasbiy ta'lim va tayyorgarlik markazlaridir. Ammo BBC ko'rgan rasmiy hujjatlar mahbuslarning qanday qilib qamab qo'yilishi, onglari yubilishi va jazolanishlariga dalolat qiladi. Bu ishlar har bir holat xosan ko'rib chiqilishi uchun bizga hukumat vakillari kerak. Tashqi ishlar vazirligi suhbat borasidagi so'rovimizni rad etdi. O'rniga mana bu bayonotni berdi. Bu oilalar juda abgor va ayanchli ahvolda. Biz ularga hamdardmiz. Xodimlarimiz hibsga olingan musulmon uyg'urlarning Buyuk Britaniyadagi yaqinlari bilan uchrashdi. Ularning masalasini bevosita xitoylik mas'ullar bilan muhokama qildi. Just give my mother few years happy time. Onam hayotdan ko'z yummasdan avval necha yil bo'lsa ham uni baxtli qilish. U haqda qayg'urishni istayman. Onamning Londonga kelishiga izin bering. Bu insoniy bir iltimos. Hammaning onasi bor. Mening onam oldidagi majburiyatimni bajarishimga izin bering. Aziz uyda ekan, telefoni bir kun kelib zang urishi ilinjida. U o'zining qismati, Londondagi qolgan ko'plab uyg'urlar kechmishini ham yuzaga olib chiqishi umididadir.